Ozib yozib 1 yil deganda shifoxonada navbatchilik qilish uchun chiqqandim. Ammo aynan mana shu bo'limga kirmaslik ilinjida edim. Afsuski, onaning oq suti og'izdan ketmagan bemorlarning oq eshigidan xatlab o'tishga baribir majbur bo'ldik. Hozirgi holati, umumiy holati og'irligicha saqlanib turibdi. O'sha koma 1. Xo'sh, 2013-yilda tug'ilgan bolakayning bu ahvolga tushishiga nima sabab bo'ldi? 3-mart sanasida og'ir ahvolda tez yordam mashinasida olib kelingan. Kelgandagi shu diagnozi yo'l transport hodisasidan keyingi bosh miya yopiq jarohati, bosh miya latishi, aspiratsion sindrom, aspiratsion pnevmoniya bilan bizda yotib davolanyapti. Ma'lum bo'lishicha, Toshkent viloyatining chekka hududlaridan birida yashovchi ushbu bolakayni avtomobil turtib yuborgan. Bolakay voqea yuz bergan manzilga yaqin hududdagi klinikada bir necha kun dastlabki davo choralarini olganidan so'ng ota-onasi tomonidan ushbu shifoxonaga olib kelinadi. Neyroxirurg travmatolog tomonidan ko'rilgan, son suyagida yopiq sinish aniqlangan. Davolashlar davom ettirilmoqda. Neyroxirurglar, travmatologlar nazoratda turibdi kasb bemorimiz. Ayrim loqayd haydovchilarning dastidan hali hayot nima ekanligini to'laqonli tushunib yetmagan bolalar jonlantirish bo'limida yotibdi. Holatdan xulosa, o'zingizni esa ehtiyot qiling.